Assalomu alaykum barchalarga, bugun yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilarda Jahongir Hamidjonov va bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga Cover Up loyihasiga keldik. Bugun sizlar bilan ajoyib qo'shiqlarimizni eshitib boramiz. Ya'ni dunyoda lag'ziga solgan, ya'ni juda ham hit bo'lgan qo'shiqlarni yosh havaskor qo'shiqchilar qilgan coveriga, ya'ni biz baho beramiz. Bo'lmasa, gapni qisqa qilib vlogimizni boshladik. Sizlar bilan birinchi eshitadigan coverimiz bu I Got Love nomli qo'shig'iga qilingan cover Davlat Bulatov. Ya'ni yosh iste'dodli qo'shiqchimiz va buni coverini qani sizlar bilan birga eshitamiz. Akutala меня, акутала ты, ты мой сорт, марихуана, небо в алмазах, летала ты, моя бэйби, дочь карнавала, двигайся, крошка, принцесса. Bu qo'shig'i menimcha adashmasam juda ham O'zbekiston, balki boshqa qo'shni davlatlarda ham, ya'ni O'rta Osiyoda juda popularni bo'lgan qo'shiq deb o'ylayman. Sababi bu qo'shig'i juda ham ko'p yoshlar eshitdi bu qo'shig'i. Barcha yosh, ya'ni men tengdoshlarimni telefonda albatta bu qo'shig'i tingladim, eshitdim. Ya'ni bu qo'shig'i o'sha Rossiya yosh estrada yulduzi aytgan edi, ya'ni ismini bilmayman. Va I Got Love nomli Akutala Minya cover qilishdi, ya'ni adashmasam Miyagi Rossiya estrada yulduzi Miyagi qo'shig'ini cover qilishgan. Davom ettiramiz unda. Ya'ni bu ikkinchi yosh iste'dodli qo'shiqchimiz. Bu ani yani bu qizni hali tanimadim, bilmadim, ya'ni va ismi hali chiqqani yo'q. Bo'lmasa davom ettiramiz. Ya'ni qo'shiqqa gap bo'lishi mumkin emas, ya'ni 2 yosh iste'dodli qo'shiqchilarimiz juda ham ajoyib maromiga yetib qo'shiq yetishibdi. Gap yo'q. Keyingi qo'shig'imiz iste'dodli yosh ijodkorlarimizdan biri Faded Acoustic, ya'ni cover qilishibdi. Bu qo'shiq eshitib qani qaysi qo'shiqligini topamiz. Bu qo'shiqqa keladigan bo'lsa, butun dunyoni menimcha uje lag'ziga solgani inson bitta eshitganda, ya'ni uje shok bo'lib qoladigan qo'shiq, ya'ni juda popular bo'lgan, hali-haligacha bu qo'shiq eshitishadi, ya'ni umri juda ham uzoq bo'lgan qo'shig'imiz. Davom etamiz. You were the shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. I fed our aim is out of sight. Wanna see us. Bu qo'shiqchilar, ya'ni 2 yosh iste'dodli qo'shiqchilarimiz, yaqin qilishgan coverga, ya'ni ismlarini yozishmagan, ya'ni hech qanaqa ismi yo'q. Faqatgina qo'shig'i nomi. Davom ettiramiz. Where are you now? Oh, mana avji mana mana shu joyda. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Chap qo'ysa bo'ladi, sababi qo'shiqqa bo'lishi mumkin emas, ya'ni o'zgacha yondashuv, ya'ni juda ham yaxshi, ya'ni o'sha Right now degan joylarida juda ham cho'zib maromaga yetishgan. Respekt lekin. Ya bo'lishi mumkin emas. Ya'ni maromida, ya'ni juda ham zo'r, ya'ni ruhlantiruvchi, sababi qo'shig'i shaxsan o'zi ruhlantiruvchi, ya'ni insonni lag'ziga soluvchi qo'shiq va unga cover qilib yanada jon kiritishga, jonga yana jon qo'yishga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh,
Endi keyingi qo'shig'imizga o'tamiz. Sababi qo'shiqlarni men tez o'tkazib o'tayotgan bo'lsanglar, sababi nima bo'ladi? Sababi juda ham ko'p qo'shiqlar bor albatta hozir. Va albatta ko'ramiz, ya'ni eng zo'r popularni bo'lgan, ya'ni jahon miqyosiga chiqqan qo'shiqlarni sizlar bilan birga cover loyihasida eshitib ko'ramiz, baho beramiz. Shuning uchun tez o'tkazib. Va albatta keyingi qo'shig'imiz yana sizlar bilan eshitib, yana qaysi qo'shig'imligini o'zinglar kommentariyga yozib qoldirasizlar. Bo'lmasam kavrni boshladik. Party girls that don't get hurt, can't feel anything. Will I learn? I push it down, I push it down. Bu qaysi qo'shiqligini bildinglar manimcha o'zinglar shaxsan o'zinglar bilgan bo'lsanglar kerak. Lekin bu yerga coverchi ya'ni ismini yozishmagan, faqatgina karaoke, siya, ya'ni qo'shiqchi nomini yozishgan, lekin coverchi o'zligini ismini yozib qoldirishmagan. Bo'lmasam davom etamiz. I'm the one for a good time, call phones blowing up, ringing my doorbell, I feel the love, feel the love. Hey. One, two, three, one, two, three. One, two, three, one, two, three. One, two, three, one, two, three. Throw 'em back till I lose. Ana avjini eshitamiz. I'm gonna sweep from the chandelier, from the chandelier. Bolani ya'ni avjiga chiqishi zo'r. Zo'r. Maladas lekin. Вообще bu darajada deb o'ylamagan edim. Ani abiziga chiqish shoshi ajoyib yoqdi. Gonna fly like a bird to the night. Feel my tears as they dry. Bular agar birga qo'shiq eshitsa borim, javob sindirishadi studiyani lekin. Gap bo'lishi mumkin emas, coverga respekt lekin. Va yana keyingi qo'shig'imizga keldik. Keyingi coverimiz bizani Senorita. O judayam ya'ni ispan qo'shig'i ya'ni judayam gap bo'lishi mumkin emas. Eshitamiz qani coverini. Ya'ni shaxsan muzikasini o'ziga ya'ni boshlang'ich notasini o'ziga gap bo'lishi mumkin emas. Ya'ni ispan qo'shiqchisi ya'ni bu yerda hozir coverchilar ismi ham yozilmagan, faqat Kine Senorita cover deb yozilgan, ya'ni boshqa hech narsa yo'q. Bu qo'shig'i ya'ni tarjima qilib ya'ni turk tilida aytishgan, sababi bilan ya'ni turk tilida aytganda yanada yaxshiroq tarjima qilib tushunganman. Ya'ni o'ta ma'noga boy qo'shiq. Ya'ni qiz cover chiroyli ovoz ya'ni. Was half from summer rain, so dripping on me before I even know her name. La la la. Yo'q, yo'q, to'g'ri kelmadi. Ya'ni bu balet o'tgan, ya'ni tushmayapti ovoz, umuman tushgan yo'q. Ya'ni harakat qilsa bo'ladi. It felt like cool, la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the sun to kill the sunrise. Ya'ni qiz ovoz tushdi-yu qo'shiq, lekin bu olan ovozi umuman tushmabdi va coverga umuman to'g'ri kelmagan. Ya'ni bo'ladi qo'shiq.
Va yana keyingi coverimizga keldik. Bu coverimizni ya'ni bilmadim va sizlar bilan birga eshitib, ya'ni o'zingizlar topasizlar, ya'ni qaysi qo'shiqligini. Bo'lmasa biz boshladik. Qaysiligini bilgan bo'lsangiz kerak, manimcha. Müzik yani bir hal notu da gitti yani bir hal. Расскажи о том, как расстояние поменяло нас, как уходили слезы под созданием темноты, все вокруг как будто бы напоминает. Qaysi qo'shiqni bilgan bo'lsangiz kerak, ya'ni bu qo'shiq nomi Panda. Ya'ni Rossiya estrada yulduzlari aytgan edi bu Panda nomli qo'shiqni. Ya'ni Panda deb ham yozib qo'yishibdi, lekin coverchilar ya'ni o'zligini ismini yozishmagan. Boshladik. Ты обида, да, но я с тобой на ты. Пускай откроют нам дорогу до небес, до небес. И пускай луна посветит двум. Yok. Qo'shiq. Ya'ni hech tushmagan. Ikkilovni ovozi, ya'ni shaxsan mani fikrim. Ikkilovligini ovozi ya'ni tushmagan. Ya'ni pulaga 5 baho qo'yamiz. Влюбленным жестко я сниму тревогу, ты опустишь занавес, я сорвусь с цепи, ты скажешь бросок. На заносах мы дело же не в папиросе, разве ты спросишь, кому ты сносишь ты? Yok, meğer kızım bana ne olmuş mu yaptı başka? Твое дело не кипеть, и ты будешь петь, и на целом свете таких не встретишь нас. Sizler neçi bağı koyuyor bu derdiyle? Yani ben gel şahsen uzun bir hakkani yapı koşup. Bu mat. Kengi koşukumuz, Slavla Mesa deyin Kengi cover'ımız bu. Yani cüftlik, yani grup babap ilçken bu koşukı. Yani Hindistanlı, Cüdyam. Acayip kıvı ilçken bu yani Hintçe koşuk. Slavla bir görüştü. Yani kafiyatımız ki yani kafiyat koşu diye yani, acayip koş. Devam etmemiz. Yani qo'shiq hali eshitamiz, yana davom ettiramiz. Avvalambor yani Hindiston insonlari birinchi navbatda shuni aytaman, yani juda ham xushchaqchaq insonlar bo'ladi. Ko'pincha ana shu prama efirlarda o'tirganimda yani qanaqadir bir kayfiyati yaxshi, hammasi bir kayfiyati yaxshi, bir qanaqadir gaplashadigan uzoq muddat. Ya böyle şunu kırmaz. Bu bir katarda yani bana şu Hindistan'daki yani dostlarımız gibi salam yollayımız. Bana işte chatten. Bu yüzden cover'a devam ettiremiz. Yani müzik yasını özdü bu dostlar. Yani herhalde Hindiston havosi bordi, ya'ni miskan o'zida. Ana boshqacha o'zgacha yondashishadi, ya'ni hindistonlik, ya'ni qo'shig'i eshitmasdan oldin, ya'ni ovozni eshitmasdan, ya'ni miskasini o'zida shu qanaqadir hindistonligini bilasiz-da, ya'ni Hindiston qo'shig'ligini. Farkı o ya bana çünkü biraz koşa kalı başlamasına yani yetişliğe başlamasına anlayınca kafiyatıyız. Aha oy oy biraz da yapıyor yapıyor. Meğengar kayıra ulla veğengudir dadi. Adi atta kadandı. Ya bana çünkü biraz yani ben yaktı. Yani böyle ki 5 vaka koyduğum böyle de.
sababi juda ham gruppa bo'lib chiqdi. Ya'ni hammasini ovoz tushgan, ya'ni shaxsan mening fikrim, ya'ni sizlar fikrlaringizni bilmadim. O'zingizlar ya'ni fikrlaringizni yozib qoldirsangiz bo'ladi, bemalol. Shunaqa qilib vlogimizni mana shu joyda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Albatta cover yoqdiki umiddaman. Agarda shu talqinda vlog kerak bo'ladigan bo'lsa, fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Va o'zingizlar fikrlaringizni yozib qoldiringlar, yani qaysi qo'shiq yoqdi, yani qaysi qo'shiqchini ovozi qanaqa. Balki men aytgan fikrlar balki to'g'ri kelmas. O'zingizlarning fikrlaringizni bemalol bildirsangiz bo'ladi. Tomosha qilganingiz uchun o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Tomosha qilganingiz uchun avvalambor kattakon rahmat. Va ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin yana bir bora. Va keyingi vlogda ko'rishguncha xayr-sog'lomat bo'linglar.